nima qilamiz boshlaymizmi boshlaymiz ko'pchiligi so'ramasdan kuylashgan lekin otam qo'shiqchi shoir bo'lmaganlar farzand o'zini otasini qanaqaligini bilib hayotini bila turib bu filmda xuddi shunaqa to'ppa to'g'ri deya ololmaydi qadami bosilgan joy o'sha joy yo obod bo'ladi yo barbod bo'ladi a gimni yozilishi esimda bor bugungidey esimda bor o'sha xonada rahmatli mutolbirxonov bilaman hamma tanqid qilishi mumkin yulduz uyda bu uydi bu uydi deb to'g'ri har bir odamni kamchiligi bor lekin juda kerakli gaplarni gapiradi Men show biznes odami bo'lganman yurganman ularni orasida san'atkorlar bilan do'stlarim ham ko'p edi kelgan ozg'ingina bo'ylari balon sochi o'rilgan orqaga juda ham bir sodda qiz onasi bilan kelgan повтор ketmaydi dedi "Nima ketmas ekan dedim efirga qo'yilgan ketadi dedi. haqiqatdan jonli xirgoy qilib berganda ozoda yig'lagan keyi o'sha ozoda nursaidova o'sha suhbat qilganimizda zapretda edi lekin shunaqa chiroyli ko'rsatuv bo'lgan efirga berganman ko'p shoirlarimiz bor lekin man baribir otamni eng buyuk shoir eng zo'r shoir deb hisoblayman endi man farzandi kech farzand ko'rganman man Years, alone, no o'n ikki yil otam otam bilan birga yashadim otam hovlisida yashadim ayniqsa oxirgi yillar man otamga qaradim. "Ey qizim sen ham menga o'xshab yolg'izsan a?" debilar tobutlarini kirishini xohlamadim bilasizmi rostini men man hech qachon vafot etgan insonni ko'rmagan edim shu yoshga kirib buniqa holat bo'lmagan janozalarda bo'lmagan o'sha oxirigacha poyezd yo'lgacha hamma erkak men bitta o'zim yugurib dodlab bordim barivir olib ketishdi otamni lekin otam yashashni juda ham xohlagandilar otamni birinchi marta ko'rganim ko'rgandim endi bu bu og'ir savol shu darajada sinchkovlik bilan har bir so'z vergl nuqtasigacha so'zni ma'nosigacha e'tibor <laughs> berardilar ko'p aytgan anovilari bugun unda namoyon bo'lyapti hali ko'rasan bunaqa bo'ladi bu bo'ladi bu bo'ladi juda ko'p narsani aytib ketgan nozim tolipov kanalini albatta ko'ring u yerda siz qiziqarli suhbatlarga guvoh bo'lasiz nozim tolipov kanalini albatta ko'ring youtube kanalida siz u yerda qiziqarli eng muhimi hayotiy suhbatlarni guvohi bo'lasiz albatta ko'ring assalomu alaykum azizlar nozim tolipovning youtube kanalidagi qiziqarli suhbatlarni albatta ko'ring afsus qilmaysiz aksincha rohat qilasiz tavsiya qilaman assalomu alaykum yulduzxon <gülsizqan> yaxshimisiz tuzukmisiz qadrdonim ko'rib <gülsizqan> turgandan juda judaham ihoyat xursandman rahmat rahmat rejalashtirilgan suhbatimizni boshlasak ochuvdan ochuq bir erkin bir suhbatlashsak o'shanga tayyormisiz endi man o'zi nima ochiq ayolman qaysi ma'noda aytmoqchimanki man har doim muloqotga tayyorman manimcha endi zendi o'zingiz bilasiz nima desam ekan haligi biz публичны odamlar man o'rganib qolganman bu oldin e'tibor berardim hozir e'tibor <laughs> bermayman chunki haligi yaxshi tomondan ham yomondanon ham qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar baribir <laughs> ayniqsa ijtimoiy tarmoqda shu qanaqadir shu bo'xtonlar sizib chiqaveradi shuning uchun man e'tibor bermay qolganman shuning uchun man uchun bu qanaqa bo'lsa man shunaqa man qanaqaligim shunaqaligimcha hamma qabul qilsin deyman doim nima qilamiz boshlaymizmi boshlaymiz man bir ming to'qqiz yuz yetmish birinchi yilda tug'ilganman toshkent shahrida qaysi mahallada sebrda toshkent hozir toshkent qaq markazida 6 roddomda 17 maktabda o'qiganman institut universitetni bitirganman endi u paytda fajgu bo'lardidi hozir milliy universitet rus filologiya fakultetini bitirganman bu xuddi imtihonga o'xshaydi nozim qaysi oilada test test testga o'xshaydi man oilada ikkinchi farzandman biz oilada beshta qiz va bitta o'g'ilmiz endi hamma biladi mani otam rahmatli otam mana hozir otam deymanu man shu shunga ko'pincha man o'zi intervyuga ham roziman otam degan rahmatli degan so'zni gapirsam man yig'lagim keladi man otam rahmatli abdulla oripov o'zbekiston qahramoni o'zbekiston xalq shoiri Ina, farzandi bo'laman qizlari bo'laman ikkinchi qizlari bo'laman ayjonim uy bekasi bo'ladilar shu man bilasizmi man agar o'zimni oilam haqida agar gapiradigan bo'lsam man baribir otam to'g'risida faqat gapiraman esimni endi balki to'rt yoshdi balki besh yoshdir aytaylik shu bizni uyimizda judayam ko'p mehmonlar kelishardi juda ko'p mehmonlar kelishardi shu undan keyin ham shu maktab davrlarimda ham bugungi kunda endi juda endi ko'pchilik ular hayot emas juda ko'p mehmonlar kelishardi yig'ilishardi shu rahmatli o'sha sherali jo'rayevlar haligi sherxonlikdan tashqari qo'shiqlar ham hami shuning uchun man shunaqa muhitda yetganman Yo institutni bitirib darrov man televideniyaga kelganim yo'q institutni bitirgandan keyin oldin men oldin Promstroy bankda e, tarjimon bo'lib ishlaganman bitirganimdan keyin ya'ni bu o'sha endi o'sha paytda endi men bu davlat tili men bu leksika bankovskiy terminlarni tarjimasi bo'yicha o'sha ko'p ishlamaganman keyin bir ulug'bek ulu, ulu fondida ishladim ulug'bek ulu fondida ishladim keyin nima nima bo'ldiki mana hozir ham mana hayotlar juda ham iloyim umrlari uzoq bo'lsin hamid aka hamid aka qahramonov borlar mana oldin birinchi kanalda haligi o'sha otalar so'zini qilganlar endi biznikiga juda ko'p kelardilar nimagadir bo'ldilarda shu so'nggi gaproq degan o genrini anaqasi bor shu pyesasi bo'yicha Usha, ismim, ismim, usha, uh, de, de, shu anaqa olaman dedilar shunga manga o'sha esmimm esimdan chiqdi o'sha bosh rolni bir kichkina novellani o'sha studiyada televideniyani studiyasida pavilyonida olishgan shunda rozi bo'lganman osha birinchi marta shu televideniyaga qadam bosganman o'sha so'nggi gaproq efirda ketgan edi keyin bir necha yil o'tgandan keyin keyin man otam rahmatli hayot edilar hmm. hozirgacha misol uchun man aytaman mana bizni ustozim man ustoz deyman ularni albatta abdusaid aka kuchimov o'sha davrlarda uzeradio kompaniyada rahbar edilar va man shu ishga taklif qilganlarida birinchi man radioda ishladim kompaniyada radioda ishladim uchrashuv sahifasini olib boraredim u ham bilasiz to'g'ridan to'g'ri to'g'ridan to'g'ri efir ha keyin bular man shu narsani sezdim manga yaqqol aytishgan endi bilasiz mani xarakterimda ham haligi to'g'ridan to'g'ri efir undaham unda ham shu haligi bir mashhur shaxslar bilan bir suhbat o'tkazish mani missiyamga shu narsa kirgan keyin qarashdan keyin to'g'ridan to'g'ri efirda bu haligi yulduzyer bir narsani gapirib tashlamasin deb syomka qilib montaj qilib xuddi to'g'ridan to'g'ri efir efir bo'layotgandek qilib berishardi keyin shu keyin e, siz ham bilsangiz kerak farhod aka ro'ziyev ishlardilar birinchi o'rinbosar bo'lib ishlardilar o'shanda farhod aka farhod aka ro'ziyevga keyin man aytganman yo'q undan oldin bilasizmi shahnoza opa u paytda bizada chlenkor bo'lib ishlardilar televideniyada o'sha payt ishlardilar ko'rib qoldim shahnoza opa ganiyeva endi bizni ustozimiz albatta keyin o'sha shahnoza opa aytganlar manga ruscha qilib aytganda ты ты создана для эфира deganlar зачем тебе радио как бы efirga chiq endi biladim hozir o'zi eslarida bormi yo'qmi shunaqa qilib keyin yoshlar kanaliga ishga o'tganman radioda va o'sha hamma bilgandek kutilmagan o'sha kutilmagan mehmon ko'rsatuvini nomi ham shu o'sha kelganimda yonimdan kimdir siz taisagiz kerak hozir bu ham xonanda bo'lib ketdi shunga ham mala lekin erkin xudoyqulov o'sha payt erkin o'sha rejissyor edi keyin ni gapdan gap chiqa man rejissorlik qilaman давай давй bir kutilmagan kutilmagan bir qanaqadir даваy nom qo'yamiz ko'rsatuvga bir narsa bir narsalar dedi esimda bori o'sha endi o'sha televideniyaga birinchi kelib ketgan paytlarim mana mavra opam mavra opam ishlardilar tanishganman keyin bilasiz o'ziz butun haligi kamera texnika mavra opamni topshirig'isiz hech kim hech narsa beraolmas edi keyin shunda mavra bilan tanishganimizda keyin bu anv erkin xudoyqulovhaa shs emasmi kamera keyinkamera tez ea kameralarni yamonli hammasi endi man endi kelganiman televuzionga tushunmayman endi endi siz endi zamonaviy qizsiz tasavvur qiling assalomu alaykum yulduz bilan ko'rsatuvi yana efirda bugungi bizning mehmonimiz siz sevgan san'atkor ahror usmonov va ularning ashaddiy muxlislari esonada marhamat keling kim endi tasavvur qiling rus maktab rus bog'cha rus filologiya bo'lgandan keyin lekin ko'rsatuv o'zbekcha boib borishi kerak edi va biz kutilmagan shu qanaqadir bir kutilmagan nomini qilishimiz kerak deb kutilmagan mehmon shu qolgan bu qayerdandir bir alohida o'ylab topilmagan e'tibor beryapman siz birinchi manda shunaqa bir mehmon bo'ldingizki siz hozir halgi so'roqqa tutayotibsiz muxlisingizni qayerdansiz nima ish qilasiz undan keyin nima qilasiz keyin kimni daa syomkaga chiqamiz kimni syomka qilamiz endi bilmayman nima qilish hech kimni tanimasam bilmasam va erkin aytgan ketdik dedi anaqaga boramiz degan hamza teatriga u paytda hamza teatri edi borganmiz milliy teatrga borganmiz milliy teatrga borib gaplashib o'shanda rahmatli fathulla masudov bilan 'a o'sha yerda tanishib ko'rsatuvga taklif qilganman va o'shanda o'sha mashinalarga o'tirib endi biz teatrda syomka qilmaganmiz va do'rmondagi bizni mana ota hovlimda hozir ham hovli bor o'sha hovlida do'rmonga borib bizni uyimizda fatxulla masudovni syomka qilgan kutilmagan mehmon ko'rsatuvning birinchi qahramoni fathulla masudov bo'lgan va bilasizmi shu mana qancha yillar o'tdi yillar davomida biz juda yaxshi do'st bo'lib qoldik keyin mana fathulla masudov orqali man juda ko'p san'atkorlar bilan ham ularni bir biz haligi bir kompaniya endi tanishganman mana tohir saidov hozir hammasini aytsam juda ko'p bekzod botir biz ko'pinha yig'ilishib turardik xuddi man ham man o'zim bilasizmi o'sha davrlada teatrga xuddi o'zim uyimga haligi borgandek televideniyga qarab kirib kelsam teatrga mana shunaqa borardim закулисе deyiladiku shu лис parda ortida o'sha грiеркlarda o'tirib suhbatlar qilib juda chiroyli davrlar bo'lgan mana shunaqa qilib shu ko'rsatuv dunyoga kelgan ana undan keyin ketdi buyog agar esingizda bo'lsa bu ko'rsatuv yopilmagan bu ko'rsatuv ancha yillar davom etgandan keyin o'sha paytda yoshlar kanalda bosh muharrir bahodir aka muhammedov bo'lganlar ular ham manilarim ustozim juda ko'p narsani manga o'rgatganlar ayniqsa mana shu syomkada efirda qanaqa chiqish etika estetika qanaqa o'tirish lekin o'zlari ham juda bilasizmi zamonaviy odam edilardakeyi aytardilar haligi ruscha qilib aytganda at ты какая вот такая красота efirda unaqa emas ноги так держи yubkang unaqa bo'lsin bunaqa bo'lsin debd s juda ko'p narsani просмотр qilib пеемонтаж пермонтаж пермонтаж shunaqa bo'lardi keyin vaqt soati kelib bu ko'rsatuv juda ommaviylashdi ommaviylashgandan keyin shunda bahodir aka aytdilarki mana endi vaqti keldi dedilar nimani endi e, ko'rsatuv nomini dedi yulduz bilan chunki sen yulduz darajasiga o'zing yulduz isming yulduz chiqding dedi chunki bu juda um, ommalashdi xalq orasida ko'rsatuv yulduz bilan uchta nuqta bu ikki xil ma'noda edio'sha yulduz bilan degan o'sha ko'rsatuv o'hauv uchta nuqta bu ikki xil ma'noda yulduz bilan ko'rsatuv mehmoni yulduz yoki yulduz bilan mani ismim yulduz shu bilan yulduz bilan kutilmagan mehmondan keyin yulduz bilan ko'rsatuv ketadigan bo'ldi bu kutilmagan mehmon yopilgani yo'q faqat nomi o'zgargan endi yulduz usmonovaniga bilasizmi oldin ham shunaqa ko'p savollar berishardi endi qanaqasiga mana shuncha yillar davomida mana hozir mani yoshim ellikdan oshdi o'sha paytda man ancha yoshmimne yigirma yigirma besh yoshlarda edim o'sha efirga chiqishni boshlaganimda hozir ham mana shu savolni mana menga mana shu savolni beryapsizda manera odam odamga o'xshasa edi chunki bilasizmi rostini aytaman man o'sha yoshlik paytimda man yulduz usmonovani tanimaganman man rostini gapirishim aytishim kerak man tanimaganman suhbat qilmaganman qo'shiqlarini eshitmaganman man zamonaviy rus salosida o'qib yurgan bir tushundingiza bu umuman mani aloqam bo'lmagan hech qanaqa qaysi xonandani ko'proq tqyixona o'sha paytdami voy endi o'sha paytda bolalar hamma hamma anaqa kabi el qatori endi bolalar yo' yeah, bolalar endi bolalar qachon bolalar o'sha diskotekalarga borganda o'sha bolalar eshitardik keyin ravshan sabirov a, ruslan A, endi mm, yulduz mana men keyin sekin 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 o'zim uchun haqiqatan mana o'zbek estradasi qanaqaligini keyin man sekin sekin bila boshladim eshitganimdan keyin va albatta man hamma qo'shiqlarini keyin eshita boshladim sevib sevib tinglashni boshlaganman demoqchiman bilasizmi haligi hattoki man o'sha esimda yo'q qaysidir yili yulduz usmonova bilan shu kutilmagan mehmon ko'rsatuvida taklif qilganman o'sha ko'rsatuv bizni hovlimizda bo'lgan edi shunda ham biz o'tirib suhbat qilganmiz aynan shu narsaga bir bilasizmi <laughs> urg'u berganmanki o'sha ko'pincha shu mana shu savolni beraverishib beraverishib sizlar <laughs> mana o'xshaysizlar degandek mana biz ikkita yulduz man o'sha ha agar anaqa bo'lsa sizga bir tasab agar bo'lsa manda qolgan bo'lsa man sizga o'sha ko'rsatuvni yulduz usmonova bo'lgan ko'rsatuvni jo'nataman sizga yoki anaqasini beraman diskini ko'rasiz o'sha yerda ham shunaqa savol bergan ko'pincha shu mana shu o'xshatishadi sizga deb endi ovoz o'xshattshishi mumkin manera o'xshashishi mumkin lekin bu bitta anaqa qilganda lekin man o'ylaymanki baribir yulduz usmonovani yaqin bilganlar va mani yaqin taniganlar bilishadiki biz baribir har xil insonmizda endi nemoqchiman endi orzularim oldini paytda hammani orzusi o'zingiz bilasiz shifokor bo'lish shifokor bo'lmoqchi bo'lganman lekin man rostini aytaman rahmatli otam bir kun so'raganlar o'z kuching bilan qayerqa kir olasan deb chunki bilasiz ko'p o'qish kerak edi endi i o'ziga yarasha endi man baribir asosan o'sha gumanitar fanlarni yaxshi bilganimuchu i va man o'sha mana bu respublika shahar olimpiadalarida русский язык va литература fani bo'yicha birinchi o'rinlarni olganim uchun man uchun baribir sha tanlovim shu bitta собеседоvanия bilan ham manda llgota bo'lgan o'sha olimpiadadan keyin maktab bitirganimdan keyin o'qishga kirganman manga oson bo'lgan kirish lekin man o'sha payt xohlardim lekin man bilardim misol uchun o'qishga kirish uchun o'sha payt yoki puling bo'lishi kerak yoki aqliy bo'lishi kerak endi man endi o'zim unaqa тупой deyolmayman lekin baribir man ko'proq manda moyillik gumanitar fanlar deydi shuning uchun man kirolmasligimni bilardim lekin doktor bo'lishni xohlaganman bilaman bu endi qiyin kasb man hech rostni aytsam man hech qachon o'ylamaganman televideniyaga kelaman yoki jurnalist bo'lamanmi deb ayniqsa hozirgi kunda mingdan ming shukur misol uchun hozirgi kunda man mana o'rmon xo'jaligidaman man o'rmonchiman desam ham bo'ladi bu buni oldingiz sizumuman bir biriga teskari yo'q bu teskari emas men ham shunaqa deb o'ylardim agar siz mana shu aynan kelib mana shu yerda ishlash agar bu yerdagi muhitni bilsangiz bilasizki aynan nima desam ekan ijodkor ijodkor ayni joyi mana shu o'rmon xo'jaligida deb o'ylayman biz baribir ijodkorlar baribir boshqacha bir yondashamiz har bir bo'ladigan holatga hodisaga tabiatga bilasizmi biz mana ko'pincha buni ish yuzasidan ham o'zi umuman olganda ko'pinchasi ko'pincha so'rashadiku o'zbekistonda o'rmon bormi deb oldin man ham shunaqa deb bilganman hozir misol uchun mana qancha chet davlatga chiqqan bo'lsam lekin bizni tabiat bizni o'rmonlarimiz bizni bu bepoyon bepoyon bu haligi o'lkamizni hech qaysi davlatga alashmagan bo'lardi haqiqatdan ko'pchilik chunki bilmaydi to'g'ri haligi o'sha ziyoratgohlarimiz bor ko'pinchabor bor bor ha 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 lekin shunaqa joylar borki u joylarga kamdan kam odamni oyog'i bosilmagan joylar bor да ha bor va mana agar mana siz mana sayohatga chiqqan bo'lsangiz mana samolyotda uchgan bo'lsangiz agar o'rmonlarni tepasida uchgan bo'lsangiz ko'rasiz o'sha o'rmon a tog'ni tepasidagi o'rmonlar mana shu shu o'rmonlarga misol uchunyoiga chiqish ham oson emas u misol uchun mana oddiy mashinada o'sha o'sha sayilgohlarga borganingizdan keyin undan keyin o'sha aynan o'rmonchilar o'rmonchilar harbiylar bilan birgalikda maxsus mashinada aynan shu toqqa chiqadigan o'sha toshlarga maxsus toshlarga maxsus haligi nima e, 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 g'ildiraklari bilan katta mashinalarda e, o'sha o'rmonlari o'sha joylarni aylan cho'qqisiga chiqqaningizdan keyin siz o'ylaysiz o'sha o'rmonzor yo'q ana siz tasavvur qiling siz uni ko'rmaysiz bilmaysiz lekin chiqqaningizdan keyin ana o'sha a labirint bo'ladi labirint emas bir vakuumgakirib ketasizku kirganingizdan keyin ana o'sha yerdagi siz o'sha yerdagi go'zal sharsharalarni o'sha o'sha tabiat o'shayedagi ko'llarni kamdan kam odam ko'rgan unaqa shunaqa joylar bor endi nima yani desam mm, ekan bu buni odam o'zini ko'zi bilan ko'rishi kerak o'zbekiston bo'ylab man juda ko'p joylarga masalan -no -za zomin -no zomin e, o'zida ham o'sha uh, qashqadaryo viloyatida ham deylik mana o'zimizni birsmula taraflar e, surxondaryo e, bor shunaqa joylar lekin siz ko'rmagan joylar ham bor aynan mana shu bizni o'rmonlar lekin ko'pincha mana s o'rmon o'rmon xo'jaligi man man bu narsani bekitmayman man aytishim ham mumkin o'rmon mana shu o'zbekistonni o'zi mana shu tabiatimizi o'zi bu hammasi mana shu o'rmon xo'jaligi ko'pincha o'rmon xo'jaligi deganda hammani fikrida shu faqat archa ekilgan o'rmon keladiyu haqi tabiatni man shaxsan aytgan bo'lardimki to'g'ri qilishadi lekin hammani ham hammaga ham ko'rsatish kerak emas sabab sabab qo'rqish kerak odamlardan nimaga endi odamlardan qo'rqish sababi juda judayam ko'p endi qaysi yo'nalishda agar aynan tabiatga tegishli bo'ladigan bo'lsa aytdimku tabiatga zarar yetkazib qo'yish yetkazadi yetqazadi yetkazib qo'yadi shuning uchun yo'q u u u bilasizmi bu salafan paketni tashlab ketish haligi o'sha nima yoqib yoqilib o'sha juda ko'p mana bilasiz haligi пожарlar ham bo'lgan bu bu holatlar oldin ham bo'lgan oldin ham bo'lgan bu bugungi kunda o'zidan o'zi bu kelib chiqqan narsa emas bu narsa bor endi hozir mana ekoharakatchilarimiz harakatchilarimiz biza juda ko'p mana ekologiya vazirligi bilan birgalikda juda ko'p katta targ'ibiy ishlar proyektlarda ha ha marafonlar tashkillashtirilyapti lekin shunga qaramasdan man bitta narsa bo'anki bu faqat bir ko'rgazma uchun bo'lib qolishi kerak emas bilasizmi bitta chiqiladi bitta misol uchun mana mana bugungi kunlarda mana hashar hasharda bilasizmi oddiy oddiy bir misol qilib aytamanki o'rmon <imitation> xo'jaligi deb bizni aynan mana bu yerga kiribbizniki bizniki deymana endi o'zim jurnalist bo'lganim bilan ham man hozir o'rmonchiman endi bu yoqda faoliyatim o'rmon xo'jaligida bo'lgani uchun <imitation> mana xat chiqadi bizga yer kunini bilasiz mana yer kunini nishonlashga uni qilishga buni qilishga navro'z endi ko'p har xil mana tadbirlar yer kuni ham bor o'sha yer kuni bo'la nishonlash shuning uchun tadbirlar o'tkazish asl mohiyati nima ko'chat ekish daraxt ekish mana shunda nafaqat misol uchun o'sha aytamanki biz bizni o'rmonchilar bu biz yer kunini har kuni nishonlashadiyu biz har har bir besh minutda har o'n besh minutda biz ko'chat ekamiz tushunyapsizmi bu viloyatlar butun o'zbekiston bo'yicha demoqchimanki biz uchun bu oddiy hol biz ko'chatlarni yetishtiramiz o'sha daraxtlarni ko'chatlarini yetishtiramiz bizi o'rmon xo'jaliklarimiz demoqchiman butun viloyat o'zbekiston bo'yicha shuning uchun bu buni tadbir qilib bizga o'tkazish shart emas bu bu bizni prizзнаниamizda shunaqa a endi buni man sizga man shu oddiy qilib aytadigan bo'lsam nimaga shuning uchun bizni odamlarimiz man kimnidir haqorat qilmoqchi emasman yoki misol uchun haligi ongi past ham demoqchima emasamana har kim bilasizmi odam avvalambor biror narsani qilishdan oldin biz ko'pincha mana gapiramiz uni qilish kerak buni qilish kerak baribir biz o'zimizni ma'naviy ichki dunyomizni ma'naviy tarafdan boyitishimiz kerak dunyoqarashimizni shu o'shandagina bir o'zgarish bo'lishi mumkin haligi rahmatli otam aytgandak aytardilarda hey bu anovni uh, mm, bu hozirgi endi bo'layotgan shu paytda aytganlar hozirgi zamonda odamlarni o'zgartirish uchun nechta hali avlod o'zgarib dunyoga kelishi kerak bu haligi tug'ilib nevara evara chevara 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 nechta işte, avlod balki o'shanda o'shanda biror narsa o'zgarishi mumkin ya'ni bu o'sha mana bu korrupsion holatlarda bilasiz bu narsa endi bizandi aytamizku radumdan chiqqandan keyin mana buni olib qo'ying buni olib qo'ying bu singib singib ketgan bu narsani aytyapmanku bunaqa analarni o'zgartirish uchun korrupsion holatlarni buni inson hali nafaqat qayta tug'ilishi necha nechta avlod o'zgarishi kerak kerakjahon chmionati o'sha futbol tugagandan keyin opaket kelgan hammasini tozalab toza olib ketishganbilasizmi bu mana shu yaponiyada nafaqat yaponiyada boshqa chet davlatlarida mana man borganimda ham e'tibor berganman shunaqa qilishadi bular uchun bu oddiy hol a bizda bizda kechirasizu bizda yoshi katta odamni o'zi musor tashlab ketsa bizda bilasizmi aynan shunaqa tad bir tadbir o'tkaziladiki o'sha o'sha selofan paketlarga o'sha musorlarni solib syomka qilinadi ko'rsatiladi bo'ldi shu bilan bo'tdi ketdi bo'ldi undan keyin yana qanaqa bo'lsa shunaqa davom etaveradi yaqin mana mana bu yaqin mana shu yillarda bu global muammolar ko'tarila boshladi mana aytaylik mana o'rmon xo'jaligi mana ekologiya vazirligi nafaqat bilasizmi nafaqat ekologiya vazirligi boshqa hamma tashkilotlar ham deylikda aytaylik hammaga hammani zimmasiga yuklatilgan vazifa bu tabiatni asrash o'sha o'sha yoningdagi atrofingni toza tutish shuning uchun man bekitmayman ochiq aytin bu haligi mana bu targ'ibot bu mana shu ko'rsatiladi hamma yig'iladi ekologlar yig'iladi nima edi o'sha kim o'sha доброолецlar nima deyilardi ular волонтерl haligi hozir sizga aytaman to'rtta avtobusga hammasi chiqishadi o'tkazishadi ketdik deydi o'sha biror bir tog'li tepalikka borishadi yoki lagerga borishadimi endi tashlandiq lagerga borishadi borishadi tushishadi hammasi aa nimchalarini kiyib olishadi orqada yozuvi bor bunisi bor u ham reklama moqchimanki mana jon kuydirib mana juda katta tерритoriyani toamana haqiqatdan haqiqatdan bilasizmi qancha axlat chiqadi qancha o'sha baklashga chiqadi uqiladi hammasi chiqadi bo'ldi lekin bu bu bo'ldi demoqchimanki bu, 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 bu har kuni qilinmaydi bizni bizni o'zbekistonimiz qanchalik bepayon qanchalik katta tushunyapsizmi hmm. bu bir haligi dengizni dengizni bir asida bir tomchi tomchi ha kimgadir o'rnak bo'lsin deb biz mana shunaqa qilishadi-ku, loyihalarni. shunaqa marafonlarni lekin ming afsuski bu o'tadi ketadi bo'ldi boshqa bilasiz hozir bizda qanaqa bizda bu hozir hali bu moda ertangi qaysi mavzu trendga chiqar ekan, shunaqa bo'lib qolganda chunki hozir bizada ikim ko'p bloger ko'p atama bloger ko'p qanaqadir mavzular chiqarishadi o'ziga o'zi muhokama qilishadi chaynashadi chaynashadi keyin haligi keyingi mavzugacha bu keyingi mavzu keyin bitta mavzu yana unga ketdi ketdi lekin bitta narsani endi bilmadi man bu mavzuga o'tib ketdimman e, ma, aytmoqchimanki mana shu o'zini atama blogerlar degan boru man hammasini aytmayman bor bor yaxshi yaxshi blogerlar bor lekin ularni bir yigirma foizini aytishi mumkin qolgan sakson foizi bular o'zi bilmaydi nima qilayotganini o'zi bilmaydi nima qilayotganini bilmaydi nima gapirayotganini bilmaydi demak bu bu shu holat yomonmi shunaqa ekanmi bu ikki taraflama o'rganib ham chiqilmasdan bilasizmi holatda biror bir holatda o'rganmasdan turib shuni yoritishadi piar uchun yoda mayli shu şu, o'n besh sutka o'tirib chiqsa ham mayli yani, n beradiku mana bu shu axloqi buzuqligi shunga ham mayli xursand bo'lib chiqadi demak mana man mashhur bo'ldim e, haligi endi mana nozim siz o'zingiz bilasiz mana mucha yil televideniyada ishlagan bo'lsak bizabiz mehnat qilardik syomkalarga chiqardik montajlar qilardik просмотр bo'lardi pereж bo'ladi unisi bo'ladi bunisi bo'lardi lekin shu bir bir эстетичный bitta ko'rsatuvni efirga berardik shuni o'zi bir endi hozir to'g'ri zamon o'zgargan lekin bu haligi xohlaganimni gapirishim kerak ekan xohlagan ishimni qilishim kerak degani emasu man shaxsan man har kim boshqacha fikrlashi mumkin man qizimga ravo ko'rmas edim misol uchun man hozir ham ruxsat bermayman to'g'ri misol uchun o'ziga kerakli ma'lumot uchun internetga kiradi lekin un undan ortig'iham emas qo'rqaman qo'rqaman hamma narsani chegarasi bo'lishi kerak ko'nglim aynib ketadi bilasizmi bir xillarda endi xohlaxoh man yende, khokla, khokla, ma ataylab kirmayman o'sha misol uchun o'sha facebookka kirasizmi boshqa bir an kirgan saytingizga kirganingizda chiqib kelaveradi reklamasii o'sha istoriyasida uy bekasi bormi boshqasi bormi nima sotib oldi nima ovqat yedi nima kiydi qaysi restoranga bordi qaysi o'rtog'i bilan uchrashdi xullas dedi dediddib bitta shu faqat balki shunaqalari ham chiqqani bor kechirasizu demak kim aybdor biz uni buni aybdor deymiz vaholaki biz hammamiz aybdormiz o'zimiz shu narsaga indamay qarab turamiz yo'l qo'yamiz bilasizmi bilaman to'g'ri bu bu butun dunyo bo'yicha bu xo'p biz endi zamondan ortda qolishimiz kerak emas lekin endi yani, bu bu darajada endi yani, me'yor bo'lishi kerak um, kecha chiqqan ijodkor emassiz nafaqat qanchadan qancha man mana bilaman mana mashhur san'atkorlar bilan mana kliplar olgansiz juda ko'p filmlarda ham ishlagansiz man buni bilaman nozim haligi siz ham o'sha o'sha eski davrni o'sha nozimsiz mana sizga an shu savol mana o'sha seriallarni man seriallar ko'rmayman man umuman bu bu deganima ha nima man misol <es> uchun mana mana shu turk musiqalarini qo'shadi nimaga mana sizni fikringiz mana siz baribir shani orasida yurasizu man o'zim fikrimyoh yobollar ustoz ko'rmagan ustoz ko'rmagan keyin bular bizani tariximizni yaxshi bilmaydi yoki bilishni ham xohlamaydi bular bilishni xohlamaydi bular mana shu bor agar rejissyor bo'lsam boru m

ozodbek nazarbekov o'sha savolga o'sha savolga javob beryapti mana shu bo'lgan bola o'sha deydi mana nimaga endi shu savolni to'g'ri savol berdi jasur manimcha jasur savol berdi endi bilasizmi shu mana shu holatda man qanaqa javob berarekan deb e'tibor berdim misol uchun ozodbekni lekin bitta narsaga man e'tibor berdimki baribir osodbekni o'zi ham mana shu sistemani ichida bitta narsa qattiqqo'llik bo'lishi kerak qattiqqo'llik bo'lishi kerak baribir bizni o'zbek milliy qadriyatlarimizni musiqalarimizni endi baribir majburlab eshittirolmaysiz baribir targ'ibot qilib ko'proq qo'yish kerak ko'proq berish kerak endi ularni javobidan ki, endi nima qilasiz dedi demak shu peshanasia yozilgan ekan mana bu mashhur bo'ldi demak shu talab osha hozirgi yana bizni trendlarimizdan bu yomon emas man buni anaqa yomon demoqchi emasman mana shu xorazm turkmancha ohangda aytiladigan mana qo'shiq mana xonandalar ham bor bular ham o'sha bilmayman kimligini shu qo'ysa o'sha ashula bo'ldi yana man yonimda haligi operatorim bor edi voy eshitaysiz dedim haligi bilasizmi nima o'sha shevasida o'sha stilda haligi o'sha nima nima shampanni ochaman uni anvisi sochiladi deydi nima e, shampan ochganda an brizlar bo'ladiku shampan ochaman uni suvi sochilar men esa o'ynayman taqlashu ham yan, endi yani bu bu katastrofa nozim undan ko'ra undan ko'ra mayli o'zingni shu mayliu o'sha musiqaga la lalay lalaylay deb chiqqin agar man bu xususda yana mani o'sha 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 nima oldingi anavinda qolib ketgan bu bo'lgan deb o'ylashi mumkin yo'q man zamonaviy ayolman lekin man eski qadriyatlarimizni ham hurmat qilaman bugungi zamonaviylikni ham man misol uchun qabul qilaman lekin bu darajada emasku mana siz bilasizmi mana e'tibor bering mana mana yulduz usmonovani misol uchun mana qo'shiqlariga so'zlariga e'tibor bering yulduz usmonova bizni juda mana katta mashhur shoirlarimizni she'rlaridan foydalanadilar undan tashqari yulduz o'zi ham yozadi she'r bilasizmi o'zi ham yozadi bu ko'pincha mana biz bu anaqa emas endi haqiqatdan ha to'g'ri hamma tanqid qilishi mumkin yulduz uydi bu uydi bu uydi deb to'g'ri har bitta odamni kamchiligi bor lekin lekin agar e'tibor bergan bo'lsangiz yulduz usmonova ham misol uchun juda ko'pincha man bir e'tibor beraman ko'zim tushib qolganda juda kerakli gaplarni gapiradi lekin bizda aynan boshqa yo'nalishga пеемot boshqa narsalar qilib buni boshqa haligi nima dedi o'z manfaati ha tezroq o'sha laykini bosin bunisini bossin deb mana shunaqa qilib qilishadi lekin e'tibor bersangiz chunki man shaxsan man ko'pincha bilasizmi bu odamlar shu intervyusini eshitib nimagadir misol uchun o'ylashadi yulduz usmonovani misol uchun bug bu, mana shunaqa bunaqa ekan sahnada bu obrazi lekin hayotda hayotda misol uchun o'sha yulduz usmonova ham rahmatli mana otam bilan bizga ko'icjuda ko'p kelishardi mana oilasi bilan kelishganda ham mana o'zim ham shaxsan ko'p suhbat qilganimda oddiy haqiqiy nima aqlli inson demoqchiman bu nafaqat yulduzusmon juda ko'pchilik shunaqa san'atkorlarimiz bor gulbahor yerqulova bor hozir sizga aytaman bizda bor haqiqat to'g'ri gapiradigan odamlar bor buni qanaqa yetkazib berishni uslubi bor bilasiz misol uchun bitta misol uchun o'sha temani bitta o'sha mavzu aytaylik o'sha bitta mavzuni shu mavzuni o'sha shu boshqa bir aytaylik tarixchimi siyosatshunosmi boshqa boshqa soha egasi misol uchun gapirib boshqacha qilib agar buni yetkazib bersa misol uchun buni to'g'ri qabul qilishadi lekin xuddi shu mavzuni xuddi shu ma'noda faqat boshqacha qilib yetkazib bersa yulduz usmonov buni boshqacha buni unaqa edi bunaqa edi bunaqa edi buni yomonlashga tushishadi vaholanki ikki inson ham haq mana shu narsani bir xil mana shu narsani noto'g'ri ishligini gapirib o'tadi bilasizmi bizda mana shu narsa ham bor man ko'p e'tibor beraman shuning uchun ham man iloji boricha man bekitmayman man, ha mana shuncha yillar davomida televideniyada ishladim man shou biznesni odami bo'lganman yurganman ularni orasida san'atkorlar bilan do'stlarim ham ko'p edi endi man muloqotda bo'lganman man, yani man. man juda ko'p narsani ulardan ko'rdim ulardagi o'sha holatlarini ularni aytaylik o'sha intizomigacha hamma narsani ko'rdim lekin mana ancha yillardan beri misol uchun man agar efirga chiqmayotgan bo'lsam ham endi man umuman hozir to'g'ri man o'zim soham bo'yicha ishlayman baribir lekin yana bir bor aytamanki baribirendi hozirgi man yosh endi uh, san'atkorlarni uh, rostini aytaman ko'pchiligi tanimayman eshitmayman ham nomlarini ham bilmayman lekin mana oldingi san'atkorlar bilan suhbat qilganimizda man sizga bitta mana misol aytib beraman hozoda nursaidova ham uh, um, Zapret edi keyin man ozoddi nursaidovani rahbariga aytdim mana Nur ozoddin nursaidovani mana anaqa mustaqil bayramiga dedim repetitsiyaga qayerdan yuribdi dedim zapret yo, zapretda emas dedim yo'g'e dedim yo, mana dedim repetitsiyaga kelib dedim haligi hamma qatori dedim chiqarkan da bo'ldi bo'ldi dedi keyin i bitta o'sha kelgan bizga mehmonni bitta muxlisini taklif qilardik muxlisini taklif qilardik keyin o'sha payti rejissyorim aytdiki ashaddiy muxlisi bor ozida nursaidov shuni bizar chunki undan oldin e'lon qilib qo'yardik ikki hafta oldin mana shu muxlis muxlis endi mani o'sha paytda ko'rsatuvga chiqadigan juda yam qahramonlar judayam ko'p edi ulgurmaslikam olishga и muxlislari ham keyin o'sha aynan ozodani nursaidovani ko'rsatuviga ozodani olamiz u ham bari tanish bilan yetishgan judayam ashaddiy muxlisasi bor shu mana agar ishonmasangiz mana keladiga kelgan onasi bilan kelgan o'sha shahnoza shahnoza otaboyeva kelgan ozg'ingina bo'ylari balon sochi o'rilgan orqaga judayam bir sodda qiz onasi bilan kelgan onasi ham juda yam yaxshi ayol edi olib kelgan nimada o'sha albom har bitta disk kassetalari kassetalari rasmlari qo'shiqlari hammasi yig'ib yurar ekan o'shanda o'sha ko'rsatuvimizga taklif qilganmiz o'shanda man ozodaga ham o'shanda aytgandim ozoda ozodaxon mana siz ashaddiy muxlisingiz ekanmana necha yildan beri keyin o'shundaham ozoda hayron qolib mana hozir siz uchun mana xirgoyi qilib beradi deb haqiqatdan jonli jonli xirgoyi qilib berganda ozoda yig'lagan eshitgan shu man sizga shu kadrni ham beraman shahnoza eng birinchi efirda efirga o'sha mani ko'rsatuvimda chiqqan ozoda bilan birga o'shanda shu aytgan shunda keyin man aytganman mana sizga bu shogird bo'lsin deb shundan keyin shundan keyin man uni ko'rmadim shahnozani ko'rganim yo'q keyin buyoqda ko'rdim eshitdim shahnoza o'sha <muchos> ozoda nursaidvaga shogird bo'lib tushgan mana keyin mana haligi n san'atkor bo'lib ovozi yaxshi edi endi ovozi yaxshi edi nima demoqchimanki o'sha ozoda nursaidova bilan o'sha suhbat qilganimizda endi siz tasavvur tasavvur qilyapsizmi u запрет edi lekin shunaqa chiroyli ko'rsatuv bo'lgan efirga berganman yana gap eshitganman hali qilni ustida ishlagandek ishlardimda man zapretda <laughs> zapretda bo'lgan payti man efirga berganman yana повторыni ham berganman efirga ketgandan keyin bilasizha bo'lib anunaqa bo'lib ketdi bu тор aniq ketmaydi deb lekin shu uddaburonlik qilib повторыni ham efirga berib yuborganman zapretda bo'lgan payti man ozoda nursaidova manda bor o'sha ko'rsatuvlar turibdi efirga berganman lekin man aytishim mumkin ozoda ham judayam ko'p qiyinchiliklar o'tkazdi qaysi taraflama bu ruhan ruhan o'sha paytdagi mani esimda bor onalar bilan undan keyin birgalikda uchrashganimizda ham onalari ko'z yosh bilan o'sha holatni gapirib berganlarida farzandi qizi uchun juda ham jon kuydirib ona baribir ona bilasizmi bu alohida bu alohida bu bu kimgadir no, endi tegishli emas bu shaxsiy muloqot bo'lgan demoqchiman siz ham otangiz buyuk shoirshoi yo'ldan bir o'zizn sinab ko'rib she'r yozmaganiz yo'q endi nozinozim otam hayolimga balki kelgan bo'lishi mumkin shunaqa har bir davrni o'zi shunaqa bir lirik chekinishi bo'ladi har bir yoshida misol uchun aytaylik o'sha haligi переходной возраст deymizku o'sha balog'at yoshida o'tish paytida qanaqadir ichki kechinmalar bo'lishi mumkin shuni misol uchun kimgadir olmaysiz balki bir she'riy ifodalab yozgisi keladi balki shunaqa bir fikrlar o'tgan bo'lishi mumkin o'tgan ham lekin endi siz tasavvur qiling bunaqa buyuk shu man dunyoga kelganimda rahmatli otam mashhur shoir bo'lganlar misol uchun keyin shoir bo'lmaganku mashhur shoir bo'lganlar shuning uchun mani haligi nima shu dunyoga kelganimdan boshlab qulog'imda mana shu umuman she'riyat ma'naviyat umuman madaniyat bu hamma narsa bu bizni oilamizda chambarchas bo'lgan bolaligim go'zal o'tgan yo' o'shaning uchun man aytmoqchimanki qanaqa qilib man siz tasavvur qiling agar she'r yozadigan bo'lsam yo man otamdan yaxshiroq yozishim kerak yo umuman yozishim kerak emas qanaqa bu man nafaqat farzandi man oddiy bir muxlis sifatida ham aytishim mumkin ko'p shoirlarimiz bor lekin man baribir otamni eng buyuk shoir eng zo'r shoir deb hisoblayman nozim bu man sizga boya boshida aytdim bu man uchun og'ir mavzu man otam bilan nafaqat gaplashib turardim Men mana ko'pchilik yulduz oripova mana efirga chiqib chiqib keyin o'zidan o'zi yo'qolib qoldi di yo'q o'p aytaman. Endi men i kech farzand ko'rganman Men 12 ikki yil otam otam bilan birga yashadim otam, otam hovlisida yashadim 12 yil ayniqsa oxirgi yillar men otamga qaradim ya'ni men uh, rahmatli otamni ham ham sekretari ham administratori bo'ladiku payti kelganda endi shayерlari kelganda ham haligi xizmat mashinasiga o'tirmasdan mani mashinamda yur endi mana lo'lu derdilar yur lulu bu yoqqa borib kelamiz bu yoqqa borib kelamiz deb shuning uchun man uchun man hech qachon tasavvur qila olmasdim otasiz qanaqa yashaysiz man otam to'g'risi o'sha otamni manman otam vafot etganlarida qirq besh yoshda edim yo qirq besh yoshdan oshgan edim shuning uchun otam rahmatlini shu yoshimga kirsam ham misol mana opam men endi ikkinchi farzandman keyin singillarim ham bor ular bilan bir jiddiy gaplashsa ham men man bilan bir erkalatib lol lo'lijon balki shu bo'yim kichkina bo'lgani uchunmi keyin Yo'q, yo'q biz juda ko'p suhbat qilardik. bor yo'q buni ha biz bu men rostni aytaman mandagi misol uchun manda hozir 200 dan ortiq bu hech kim ko'rmagan siz tasavvur qiling o'n yil davomida men hali mani paparatsiya qizimdirdilar syomka qilib yurardim va qarab qizim deb qo'yardilar siz tasavvur qiling men masalan mana shu otamni kulganlari yig'laganlari suhbatlari hammasi biz uzoq uzoq suhbat qilardik endi shunaqa bo'lardiki mana yo'llarda ketayotganda ham keyin ko'pincha bia yur aylanib kelamiz bir kuni nima dedilar otam shunaqa bo'ladi ey qizim sen ham menga o'xshab yolg'izsana dedilar bu yolg'izlik deganda endi qanaqa qaysi ma'no bu bunda chuqur falsafa bor bilasizmi namma bir ruhan bir do'sting yo'q do'sting yo'q ham emas boshqacha ma'noda shunaqa bir tushkunlikka tushgan paytda haligi mana shu bizda bizada ruhan juda yam yaqinlik bo'lgan man ko'pincha savol berardim bu nohaqlik va i ey qizim sen hali haqiqat bor deb o'ylaysan haqiqat yo'q bolam yo'q bu o'zaro bosh kayfiyatlari bo'lmaganda endi men ko'p gaplarimni aytolmayman lekin mandagi o'sha o'zlari aytib bergan o'zlari shu manda video tasmalar bor bu meni shaxsiy fonotekamda turibdi manm uchun eng qadrli otamdan qolgan mana shu u kadrlar qoldi she'rlari qoldi shuning uchun bu otamni mana shu savolingizni o'zi otangiz man eng yaqin farzandlardan man otamni ham erka qizi bo'lganman ham o'g'li bo'lganman ham do'sti bo'lganman uydan <türüz> ketganimga ko'p yil bo'libdi ko'p yil qishlog'imdan yuribman uzoq men yurgan yo'llarda o'tlar unibdi ko'milib bo'libdi men kezgan so'qmoq yoshlik chog'im edi sho'xligim tutib ismim o'ygan edim bitta terakka u ham jarohatday ketibdi bitib u ham yuksalibdi Men siz yuksakka buzilib bo'libdi alla qaysi dam hovli ortidagi omonat ko'prik bu yerda men bilgan odamlarning ham ba'zisi endi yo'q ba'zisi tirik hayratga tushmasman bu holdan sira dunyo bu quvg'indi ohuday yelar dunyo bu eng oddiy hukmiga ko'ra kimdir tug'iladi va kimdir o'lar lekin qalbni bosdi nogoh bir sukut nogoh bir <mülüyor> hayajon ezdi dilimni umrim yo'llarini bosmaganmi o't xazon ko'mmaganmi hayot yo'limni ko'ksidan nomimni beshafqat battar o'chirgani kabi oqbadan terak bag'riga ismimni yozgan bo'lsa gar o'chirmadimikin bironta yurak yoshligim behuda o'tmadimikin go'zal tuyg'ularim bormikan tirik nogahon buzilib ketmadimikin bironta yurakka men solgan ko'prik yillar umrimizga qilarmi shavqat biror ish bormikan aylagali yot qayta tiklash mumkin barchasi faqat qayta tiklanmagay o'chsa yana bitta narsani men shu alohida ta'kidlab o'tmoqchiman buni ko'pchilik yana bilishi kerak Men ko'pchilik joyda mana eshitaman mana tadbirlarda eshitaman mana abdulla oripov oxirgi yillar chet elda chet elda amerikada yashaydi. bu noto'g'ri narsa rahmatli otam hech qachon shu darajada vatanparvar shu darajada o'zbekistonni yaxshi ko'rganlik hech qachon chet elga ketib qolib bunaqa bo'lmagan bir marta o'sha o'sha vafot etishlaridan bir Na, bir ikki yil oldin turkiyaga yi borib kelganlarida mazalari bo'lmadi o'sha yerda bir ikki uch oy yotgandilar bolniцada undan oldin keyin bir bu saksoninchi yili shu moskvaga borganida xasta bo'lganda haligi o'sha she'rlari ham bor olib keting meni o'zbekistonga degan shu yulduz usmonovaka vafot eladi degan qoshiq qilib konsertlarida aytgan edi keyin bu amerikaga borishlarida ham chunki undan bir ikki yil oldin borishlarida ham bir borib kelgandilar onam bilan o'sha yerda yuraklariga stil qo'ydirib kelgandilar bir necha yildan keyin shu bezovta qilgandan keyin shu ham doktorga ko'rinib o'sha doktorlariga borib davolanish uchun da, ukam onamuy amerikada hyustonda mani singlim turadi e, kichkina e, yana kichkina singillarimdan biri turadi oilasi bilan uni to'rtta farzandi bor kuyovimiz e. yaxshi sharoitlari umuman yaxshi o'ziga to'q oila ular chunki ancha yillardan beri turishadi o'sha singlimikiga ham mehmonga borishgan ham havo almashtirib akam bo'ylariga borib ham doktorga ko'rsatib o'zlarini kelishlari kerak edi um, afsuski mana shu agar shunda ham bormoqchi emas edilar baribir <laughs> ha yo'q ham davolangani havo almashtirib kelgan davolanishga borishlari kerak edi chunki Ee, sal buyerda analizlari yaxshi chiqmagandan keyin yuraklari bezovta qilib keyin o'sha anvi anvni asorati qolgan edi mana bu o'pkalarida o'sha turkiyaga borib kasal bo'lib ketganlarida o'sha asorati o'sha pnevmoniya pnevmoniya одыska lari bor edi shunda ham aytishgandi konsilium bo'lgan esimda bor o'sha kuni konsilium bo'lgan otamni o'sha chet elga lekin biletlar uji olib qo'yilgan edi shunda ham juda katta katta professorlar kelishdi shu endi u kimlarni aytishim shart emas endi у haqiqatdan islom abdug'aniyevichni vafotlarini eshitgandan keyin juda tushkunlikka tushib qolganlar baribir bilasizmi boshqacha qabul qildilar keyin ikkinchida janozalaridan keyin janozalari o'tgandan keyin oltinchi oltinchi sentyabrda uchib ketdilar va 2 oydan keyin 5 noyabrda shu 2 oy i r ikki oydan keyin yuraklari to'xtadi Amerika. amerikada ha o'sha sinim, singlim singlimnikida bольницada o'sha sinimikida bo'lganlarida davlениyяlari tushib ketavergan endi скорый chaqirib olib borguncha shuning uchun endi ko'pchilik o'ylaydi abdulla aripovni endi s tanish tanishadi

juda yomon kayfiyatda ketdilar <laughs> endi ertalabga yaqin biz kechasi yo'lga <laughs> chiqdik aeroportga <laughs> kuzatganim onam kayfiyatlari yo'q edi bilasizmi yana bir qanaqadir niad nima dedilar men senlarga chamadan manmi ko'tarib ketaverasizlarmi meni deb ketgilari kelmadi lekin shunda ham endi onam tushuntirdilar baribir baribir doktorlar bilan uchrashingiz kerak biletlar olingan deb yomon kayfiyatda kayfiyatlari yo'q edi aeroportda e, ham endi biznesdan uchganlar endi bilasiz hammani ham qo'yavermaydi endi aeroportda man dugonalarim ham endi do'stlarim aeroportda ishlagani uchun man opamga ham endi kuzatishga ichkarigachi haligi anaqadan e, oldin <laughs> e, yo'q dдeпutatskiy emas biz, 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 biznes klassda o'tganlar <laughs> ha <laughs> e, man ham birga kirdim o'sha haligi choy poy ichib o'tiring kofe ichasizmi bir qilib o'sha kayfiyatlari yo'q edi o'shanda haligi qo'llaridan <laughs> o'pdim siladim yuragim g'alati bo'ldi Kim uchib ketgandan keyin ham telefon qildim telefonimni endi o'chiraman dedilar haligi samolyotda ham endi baribir mazalari bo'lmagan uchun qulaylik bo'lish uchun ham biznes klassda uchganlar <laughs> hammasi yaxshi. Qiynalma, qiynalmasdan uchib boring <laughs> hammasi yaxshi bo'lsin chunki doktorlar uchmaydi, iloji boricha xavfli deyishgan shu bilasizmi men o'n ikki yil davomida agar otam yonilarida bo'lgan bo'lsam agar yonlarida bo'lmasa mana endi ish bilan chiqib ketaman chiqib ketaman yoki boshqa lekin har doim biz har doim ay lo'la qani qayerdasan yo'ldamisan kelyapsanmi bu misol uchun bu uni olibk bu dori kerak bu kerak bu kerak bu kerak xullas shunaqa amerikaga o'sha ketganlarida ham bir sutka gaplashmadik chunki adaptироваться qilguncha borib uchib borib joylashganlarigacha singlimnikida shunda ham bilasizmi man faqat otam bilan faqat uxlagan paytlari gaplashmasdim qolgan payt man faqat o'sha amerikada bo'lgandaham har kuni gaplashi yajonim bilan eng so'nggi gaplashganim shu to'rtinchi noyabrda edi havo yaxshimi deb so'radilar birpas dam olaman keyin lo'li yana gaplashamiz dedilar bu bizni oxirgi suhbatimiz edi undan keyin keyin bilganimdan keyin shu bir o'n o'n besh minutdan keyin shu oma koma holatiga o'sha uxlaganlar sekin davleniyalari tushib koma holatiga tushganlar va keyin o'sha боlьniцаda ham singlim telefon qilib o'sha громкойga qo'ygan otajon endi koмаda bo'lsa ham endi eshitadilar deb yulduz gair gapirgin eshitadilar deb endi yig'lab yotibman otajon ko'zingizni oching siz o'zigizga kelishingiz kea man nima qilaman man qanaqa sizsiz yashayman yarim soat dodladim bilasizmi shunaqa doddlaim shunaqa yig'ladim endi qulog'iga tutib turibdilarda mani ovozimni shu bilan keyin yo zaryadkasi ochmi uzilib qoldi keyin yana qaytadan telefon qilib qilib tushganimdan keyin yo'q hozir давленияsi yana mana endi o'ziga kelib sal yaxshi lekin komanda bo'lsa ham o'sha sal o'zi yaxshi yaxshi deyishdi shu bilan keyin jimjit bilaman otam keyin ertalabga ke yaqin yuraklari to'xtagan uydagilar mandan buni bekitishdi işte chunki yulduz ko'tara olmaydi qanaqa qilib yulduzga qanaqa qilib yetamiz deb opamga telefon qilaman telefoni o'chiq singlimga telefon qilaman ochiq hammasini o'chiq nima bilishim kerak amerikaga telefon qilib ham olmayman na singlimga na kuyovimizga tusha olmayman hech kimga tushaolmayman bu judayam og'ir holat edi keyin opam aytdilarki men o'sha paytda domda edim chunki hovlida emas chunki otam ayamli eni amerikada hovlida nima qilaman o'zim deb qizim bilan domga chiqib ketgan edik opam keldi pochcham opam qizing qolaversin uda yur dedi hovliga boramiz o'sha dedi duo qilamiz otam tuzalib ketsin deb endi kayfiyatim yo'q albatta endi esimda bor tushdik shu do'rmonga yaqinlashganda man tumonaq odamni ko'rib chunki man otam vafot etganini bilmaganman hamma allaqachon bilib bo'lgan ekan bilasizmi haligi qarindosh urug' ham yig'ilib bo'lgan hammasi endi man haron qolganman nimaga bu nimaga shuncha odam nimaga yig'iladi deb hovliga darvozadan kirib kelishimni bilaman kirib kelib singllarim dodvoyini ana bu holatni man dushmanimga ham ravo ko'rmayman bilasizmi bu man otamni vafot etganlarini o'sha hovliga kirib kelganimda undan oldin vafot etganlar hamma bilib bo'lgan buni hattoki n d anaqaga ham kirmaganman internetda ham yozishgan mana vafot etdi deb juda ko'p hamma ko'pchiligi aqshda vafot etdi deb keyin otam beshinchida vafot beshinchi noyabrda vafot etgan bo'lsalar o'ninchi o'ninchi noyabrda yerga qo'yganmiz chunki o'ziniz bilasiz endi amerikada hoir shuni aytmoqchian qanaqa qiliboliklh endi amerikadagi endi ularni qonuni bo'yicha o'ziz endi ko'pchilik buni bilishadi shanba yakshanba kunlari haligia ishlamaydi spravkalar endi vafot etganlikar to'g'risida o'sha больницаda shuning uchun shu kunlarga to'g'ri kelib qolgan keyin o'zingiz bilasiz spets reysni bilan olib kelish uchun ham qanaqadir o'sha havo yo'llarini nima aytiladiku <laughs> a bo'sh anaqalari polyot ha qanaqadir o'zlarini bir qonun qoidalari bor ekan lekin shuning uchun o'ninchi noyabrda man avvalambor o'sha payti shavkat miromonovich mirziyoyevni otam ham yaxshi ko'rardilar hurmat qilardilar. hattoki vafot etishlaridan oldin ham chunki mana keyin saylov o'tgan saylov yaqinlashayotgan paytlar bo'ladi otam ham juda xursand edilar. mana yaxshi bo'ldi endi endi xursand edilar-da. spet reys bilan samolyot jo'natishgan 10 o'ninchida ertalab tongda samolyot qo'ngan spet bilan onam ha spets o'zbekistonda samolyot uchgan spet otamni otamni o'sha olib kelishgan onam ukam endi ukam ham amerikada edi singlim o'sha amerikadagi singlim ham birga kelgan qo'shilishib o'sha spet bilan o'shanda jo'natishgandi shu o'sha kunga to'g'ri kelib otam rahmatlini olib kelishib shu payta ham haligi osmonga biz endi hammamiz buni tumanat odam undan oldin beshinchida vafot etgan bo'lsalar o'ninchi noyabrgacha endi bilasizmi bir bu man bu holatni tushuntirib berolmaneni siz tasavvur qilasizmi n otangizni kelishini kutasiz vafot etgan bilasiz endi to'g'ri otamni xalq juda yam yaxshi ko'rardi man buni bilardim lekin bu darajada bu bu masshtabdagi bu hurmatni mehrni otamga bu insonga bo'lganini man yana bir bora amin bo'ldim haqiqatdan endi o'sha otamni soat to'rt to'rt beshlarda samolyot qo'ngan bo'lsa man o'shanda ham aeroportga qo'ng'iroq qildim o'sha dugonalarim ular ham aytishdi bilishadi hozir hamma shu yerda hammanilar to'xtatilgan kutganmiz endi spetssalonda olib chiqishib endi mani yuragim harpirab turibdi keladilarmi deb lekin man umrimda birinchi marta o'shanda otamni kelishlarini xohlamadim nimaga deganda man har doim otamni ishga kuzatib qo'yardim misol uchun kelganlarida yolag'oy yugurib chiqardim shu darvozaxonaga ham io uchun o'zlarini kutib olardim otamni jasadlarini kirishini xohlamadim bilasizmi man otamni o'z oyoqlari bilan kirib kelishini xohlagandim kulib lo'lajon deb kirib kelishlarini shuning e, uchun tobutlari tobutlarini kirishini xohlamadim bilasizmi qo'rquv Kork, borku qo'rquv qanaqasiga hozir tobut kirib keladi degandek shu aeroportdan samolyotdan keyin to'g'ri musulmonlar idorasiga borishgan undan oldin endi endi erkaklar borishgan tobutga yotqizib haligi do'ppilarni kiyg'izib odam tumonot odamida edi darvozaxonaga endi odam odam endi yo'llarni baribir ochib qo'yishgan bizaga haqiqatdankeyi oldin ham endi aytishdiki haligi una haligiun baqir chaqir bilasizmi keyin bizga bir xil farzandlari nima nimaga shunaqa endi o'sha payti g'alag'ovurdi bu narsani o'ylamaysiz ham bir xil kiyim yo'q otam otam hali yashayman deb o'ylaganlar yo'q yo'q yo' yo yo y aslo rahmatli otamni unaqa tushkunlika aytgan tushkun endi shoirodan bilasiz qanaqadir bir anaqa holatda bo'lgan bo'lishi mumkin ey charchadim shu o'lganim yaxshi deb bir nohaqliklarni eshitganda lekin otam yashashni juda ham xohlagandilar otam vafot etishlarini chunki bilasizmi uyquda ketganda endi ko'pchilik o'ylashi mumkin bunaqa haligi og'ir kasallikka uchrab bu og'riqlar bo'lib bolnitsada yotib borku unaqa bo'lmagan shuning uchun o'sha kim o'zidan ketgan paytda shu medsesтраlar bilmaysiz a shu ukol qiladi bir biryan kallangiz bo'lib qoladi yana o'zizga kelasiz yana bu ahvol lekin endi o'zigizga ma'lum mana shu otamni балzaмировать qilishgan chunki бalzamировать qilishganda chunki beshinchida vafot etgan endi bilasiz besh kun ichida keyin uyga olib kirishgandan keyin o'sha muftiy ular ham rahmatli bo'lib ketdilar rahmatli bo'ldilar keyin otamni akalari va muftiy domla o'shu erkalar ichkarida dedi keyin 15 besh minutga faqat dedi yaqinlariga dedi kirasizlar yuzlarini ochish uchun qolganlar keyin xayrlash ana o'shanda o'shanda otamni yuzlarini ochganda bilasizmi do'ppada kulib yotibdilar xuddi bilasizmi man hech qachon man hech qachon rostini aytsam man hech qachon vafot etgan insonni ko'rmagan edim shu yoshga kirib bunaqa holat bo'lmagan janozalarda bo'lmaganman shu otamni birinchi marta ko'rganim edim faqat yuzlarini qo'llarini o'sha o'ganda muzdekini lekin hattoki o'sha ko'zlarida qoshlaridagi namlari ham bilinib turibdi xuddi uxlab yotibdilar demak shu o'sha balzam qilgan balzaмировать qilganda shunaqa bo'lsa kerak edi endi uxlab faqat kulib yotibdilar bilasizmi faqat shu endi baqir chaqirsiz endi hammamiz atroflarda o'tirdik man shu boshlari yoa quloqlariga gapirdim pichirladim endi otajon ko'zingizni oching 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 ohmadi bu man dodladim bilasizmi dodladim balki eshitarlar bilasizmi shu paytda bunaqa o'ylasangiz man bir anaqamda ham yozganman haqiqatdan shu mani shu faryodimni tog'lar ham eshitgandir falak eshitdi lekin otam eshitmadi shu uxlab yotr bilasizmi uxlab yotuvdilar keyin biz chiqdik keyin xayrlashuvlar bo'ldi keyin shavkat miromonovich kelishdi keyin hukumat a'zolari kelishdi u ham kirib aylas keyin bizaga taziya bildirdilar keyin o'sha yuvgichlar kilgandan keyin ayam hozir ham mana shu uyimda turibdi otamni boshidagi o'sha kiydirgan o'sha diniy idorada kiygizgan o'sha dixobi chiroyli do'ppilarini manga berdilar endi ayamga berishdi kiyimlarini bu do'ppi endi saniki qizim dedilar otang o'lmagan mana do'ppilari qalmaydi yashaydi deb haligacha hidlayman o'sha hidlari bor bilasizmi keyin shu otamni udshu ko'tarib kapalakdek olib chiqib man o'sha endi do'rmonga agar borgan bo'lsangiz endi mana bu yo'lga ham uzunman o'sha endi mashinalarni qo'ydirishmadi chunki judayam ko'p bo'lgan uchun hammasi yo'lda edi yo'llar to'xtatilgane man o'sha oxirigacha poyezd yo'lgacha hammayo erkak man bitta o'zim yugurib dodlab bordim baribir olib ketishdi otamni bu rostniatsam bilasizmi nimaga man hozirgacha o'sha yo'ldan man mana ko'pinchaham aytaman o'sha yo'l o'sha yo'llardan yurishni yomon ko'raman mani ko'z oldimda shu otamni tobutini olib ketishgan o'sha qanaqa olib ketishgan ekan chunki man bu yo'llarda otam bilan yurganman mana shu yo'laklarda man bilan aylanganman hovliga kirganman shuning uchun man xohlamayman mandagi bu holat ishongim kelmaydi man uchun hatto mana shu bir yomg'ir yog'sa ham hozir otam kayfiyati qanaqa bo'lari ekan deyman qor yog'sa ham ishonasizmi hattoki biror bir shu necha yil o'tgan bo'lsa ham man biror bir taom yesam ham xayolham o'tadi qani shu otam ham hozir shu shirin ekan mana shu taomni otam ham yegan deydi misol uchun shunaqa bir anuvinga tushaman man man ishongim kelmaydi lekin bu sog'inaman mana hozir otamni telefon raqamlaridan ayamda ayam telefon qilsa o'sha otajon chiqadi shu darajada siz yillar davomida har 15 besh minut mana otajon otajon agar endi yonlarida bo'lmasam mana shu qo'ng'iroq shu otajon otamni ovozini eshitgan endi hozir ham mana telefon qilsa otajon ayam telefon qiladilar qo'ng'iroq qilganlarida bu qayta ilom joylari jannatdan bo'lsin bu holati endi mantuhuntirib berolmayman mana yigirma birinchi mart tug'ilgan kunlar joylari jannatdan bo'lsin otajonim to'g'ri avvalambor hammani umri uzoq bo'lsin ko'pincha mana bu yoshni saksondan oshgan to'qsonga kirganlarniko' mana endi ko'rib elga tanilgan insonmi yoki bir akademik boshqasi bo'ladimi ko'rib nafaqat o'zimizda boshqa anaqalarni ko'rib darrov o'sha onamga aytaman nimaga otam ham yashasalar bo'lardiku mana bular ham mana yurishibdiyu mana shu yoshga kirib deb shu payt xafa bo'lib ketaman mayli qarib qolgan bo'lsa ham masalan qarib qolgan bo'ladiku yoshlar mana shu yuzga kirib qarib qolgan bo'lsalar ham gapirolmasalar ham lekin shu hayot bo'lishlari kerak edida man uchun bu bu man uchun juda og'ir mavzu bizga ma'lum mana yaqinda prezidentimizn tashabbuslari bilan mana film ham yaratildi muzaffar rejissyorimiz endi endi badiiy to'qimalar <imit> bor Men aytmoqchimanki bor endi di u kamchiliklari ham bor lekin endi yash oling bu baribir mehnat qiling mehnat mehnat yotibdi bu filmni aisida nasnasida, lekin yoa o'sha filmda ham endi yaqqol ko'rsatilmagan endi bu sesse paytidagi davrlar Men bundan keyingisini ham misol uchun aytishim mumkin o'sha dushman ko'ra olmagan insonlar bugungi kunda ham hayot u insonlar o'sha man bir xil xillarda o'ylaymanki man gapirishim shart emas o'sha hali shu otamni umri qisqa bo'lishiga ham mana shu asabiylashishiga ham mana shu sababchi insonlar deb o'ylayman balki mana shu insonlar mana shu egovlamaganida mana shu fitnalar uyushtirib deylik otam xalq dushmani bo'lmagan otam xalq shoiri bo'lgan shuning uchun mayli u olloh bor hammasini mana ko'rib bilib turibdi mana mana vafotlaridan keyin ham bilasiz man mana nimaga misol uchun mana cheg'atoyga dafn etildi nimaga bunaqa joyda dafn etildi nimaga abdulla olipov uchun bunaqa qilinadi boshqasi uchun bunaqa qilinmaydi hattoki qabriga ham misol uchun hasad qilib yoki shu unaqa edi bunaqa edi degan mana shunaqalarni biz eshitdik albatta bor bor ha bor yani endi ma uh, ma, ma man ko'pincha endi to'g'ri oldin man uh, mana shu otamlari vafotidan keyin shu endi shunaqa tushkunlik holatiga tushganimda man ko'p e'tibor berardim aynan shu otam haqida keyin mana shu kommentariyalarda shunaqa bo'lmas bo'lar bo'lmas gaplarni yozganda hammasi bilan urushib chiqib nima qilganimdan keyin bildimki bunaqa nokaslar bilan gaplashish ham keragi yo'q otam shu darajadagi buyuk ulug' inson ediki shuning uchun bular bularga e'tibor berish o'zi ham manimcha bu uh, uh, men ma o'zimga ep ko'rmayman hech qachon odam bor ekan зависть deymiz qora hasad hech qachon yo'qolmaydi bu hech qachon buni ijtimoiy siyosiy illat deb bo'lmaydi bu, bu bu boyagi qulluqdan qolgan nodonlikni tamg'asi bu payg'ambarimizdan qolgan gaplar borki ilm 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 nima foydasi bor desa ilm ichingda turgan nodonlikni yengib turadi deydi o'shanga olovga alangasiga suv sepib turadi deydi bo'lmasa qutirib ketasan deydi hamma odamda bor bu amen adabiyotga kerib kelgan vaqtimda xuddi shu kundagi odamlar <laughs> o'sha vaqtda ham hech qanaqa farqi yo'q o'sha maqtlarda endi shimni pochasi kengroq bo'lardi hozir <laughs> torroq <laughs> shuning uchun bu insonlar hali ham bor hali ham o'sha katta lavozimlarda ishlaydigan odamlar bor ming afsuski bor bor va bular hozirgi eh, hozirgi hozirgi ba'zi bir mana shu bizni iste'dodlarga ham deylik shu to'sqinlik qilayotgan ham bo'lishi mumkin deb o'ylayman lekin men bitta qilib aytaman shu mm, rahmatli otam mana va boshqa bizni el sevgan shoirlarimizni boshini yeganlar ham umrini qisqartirganlar ham ming afsuski hali ham mana shu yer işte yuzida ikkita oyog'ida yuribdi yani mana man o'ylaymank yana o'sha o'zini o'sha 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 kirdikorlarini amalga oshirib yurishibdi ming afsuski bor lekin bitta alam qiladigani bu odamlarni misol uchun avvalambor man hech kimga o'lim tilamayman umri uzoq bo'lsin bu odamlarni misol uchun hech kim bu abadiy emas boqiy emas o'tib ketgandan keyin bu odamlarni hech kim eslamaydi ham yer bilan qorishib yo'q bo'lib ketadi tushunyapsizmi hattoki bularni man o'ylaymanki yaqinlari ham eslamasa kerak yaqinlari ham eslamasa kerak keyin demoqchiman man shunaqa deb o'ylayman yomonlik qilish oson lekin o'zingdan yaxshi nom qoldirish bu qiyin film yoqdimi film muzaffarni filmimi bular boshida bir olishuvdi biza boruvdik o'sha проga nima yopiq yopiq ko'rinishdada bo'lgundi biza bor unda yoqmagan edi chunki uyoqda qanaqa ko'rsatib qo'ygan otamni holatini o'sha faqat shu amerika xuddi otamni butun umri amerikada o'tgan otam rahmatli aytyapmanku chet elga o'sha davolanishga ikki oyga borganlar bolgan payt otam bilasiz o'zbekiston vatan kuychisi bu abdulla oripov bo'lgan endi to'g'ri chet elga ko'p chiqqan endi bu xizmat safari chiqib kelgan delegatsiyalar bilan misol uchun prezidentlar bilan borib kelganlar lekin hech qachon vatanini uyini tark etib bu unaqa bo'lmagan shuning uchun mani e'tirozim bo'lganki ham uh, yana bilasizmi shu amerikada haligi uh, shunaqa bir sahna bor o'sha singlimni uyida ular nonushta nonushta qilib o'tirishganda nevaralari uh, keyin onamni rollarini gulchehar opam o'ynaganlar jamilova otamnidi o'sha shunaqa bir shunaqa ko'rsatib berishganki obrazini otam shu tushkunlik kayfiyatida ha bolalarim yaxshimisizlar uh, otamni o'sha amerikadagi es, eslab o'tirganlari keyin uni o'sha ha shu o'tirib shu amerikada o'tirib shu shu qachon ketarkanman ki vatanni sog'indim deganda de, shunaqa tushuncha paydo bo'ladiki xuddi otam o'zbekistonni tark etib oxirgi yillari shu o'sha chet elda yashab o'tgan mana shunga e'tirozimiz bo'lgan biz albatta keyin qaytadan keyin yana mustaqillik paytlarini qo'shishmagan juda ko'p savollar bor edi u ko'pchilik o'sha jurnalistlar ham ommaviy axborota ham shu savollarni berishgan kamchiliklarni gapirishdi endi keyin to'g'irlashdi yoq bu yog'ini endi juda endi to'ppa to'g'ri xuddi shunaqa mukammal deya olmayman baribir olgandan keyin badiiy to'qima bo'ladi otam to'g'risida kino olish uchun ularni hayotini olish uchun u bu oddiy emas demoqchiman buni bosh qahramonga qanaqa siz shodmonqul endi shodmonqulni taniyman shodmonqulni oldin shodmonqulni misol uchun rahmatli otam shodmanqul o'sha do'rmonda manimcha shukur xolmirzayevnia turganmidi bilmayman endi aylanib kelib domafonni bosaredilar keyin otam rahmatli kim ekan ular qaraginchi derdilar shodmonqul derdim ha keldi kirgizib choy poyini berib ovqatlantiribana qigin endi di bizda nd ikkinchi qavatda edilar man tushib o'tirmay deb endi shodmonqul juda ko'p kelardi aka aka deb oldimizda yurgan shodmonqul e endi endi mana ko'rdingizmi shunaqa bir nasib etibdi otamni shu yoshliklardagi rolini o'ynab lekin bitta narsaga endi bu endi hazil tariqasidaha end to'g'ri ma'noda yoo'sha adiblar xiyobonida bir otamni qaysidir tadbirimidi haykallarni yonida qaysidir yil o'sha o'sha filmni olayotgan paytlari bo'lsa kerak o'sha shodmonqulni ko'rib qoldim bu shodmonqul endi man ko'rmaganimga ancha bo'lgan endi o'sha filmda ko'rganman undan keyin endi o'zini ko'rganimga o'sha do'rmonda ko'rib yurgan paytlarim shodmonqulni ko'rdim ha shodmonqul yaxshimisiz ssalomu alaykum bilasizmi nima desam ekan obraz ha keyin buyam etdi ayadi bo'lmasa qo'yavur deydi buedi hali obrazdan chiqqani yo'qs bu obrazga lekin dedim otam rahmatli dedim hech qachon bunaqa dimoq'dor bo'lmagan otam otam har doim bilasizmi yuzlaridan nur taralib turardi ko'zlaridan bir ko'p bilasizmi siz ko'p gaplashgansiz ha bilaman mana hovlimizda ko'p bo'lgansiz ha aytmoqchimanki otam ha shinavan endi bu haligi kostyumlarni kiyib olib shu nimadir bo'ldi shu man yonidan o'tib ketayotgandimda shu tadbir tugadi kimlardir gaplashib turibdi ha assalomu alaykum obbo dedim endi o'zimcha endi endi bu hazil abdulla akam olloh rahmat qilsin mana shu yosh bolami yosh yigitmi gaplashadi ha shunaqa edilar shuning uchun otam rahmat hech qachon dimagdor bo'lmaganlar keyin endi ayam dedi ham halihamend ozgina bo'lsa ham shu obrazda yursa endi abdulla oriyiv bo'lib shunga deydi shunaqa bo'lib endi baribir xohlaysizmi yo'q man farzandiman balki boshqa boshqa tomoshabin boshqa kimdirdan so'rashingiz mumkin lekin farzand o'zini otasini qanaqaligini bilib hayotini bila turib bu filmda xuddi shunaqa to'ppa to'g'ri deya ololmaydi buni bu bu fakt bu bu qonun shunaqa misol uchun tushundingizmi muxlislari to'g'ri o'xshabdi yaxshi film bo' bo'libdi deyishi mumkin boshqasi v o'xshatibdi deyishimumkin lekin ming mayli shodmon shodmonqilemas boshqa boshqa aktyor o'ynagan taqdirda ham misol uchun man hech qachon bu otamga o'xshabdi demayman chunki mani otamga o'xshaydigan hali man uchun inson tug'ilmagan o'xshaydigan odam yo'q mani otam rahmatli bitta bitta bo'lgan man uchun endi yulduzxon mana shu palahmon toshi aylanib bir anaqa shunaqa bo'lib qolsa shunaqa imkoniyat bo'lib qolsa besh minutga otangizni qaytarib o'sha yoningizga keltirib yonizga keltiri nima degan nima degan bo'lardim besh minutga endi u bu bu og'ir savol agar shunaqa bo'lganda avvalambor qaysi ma'noda gapirish mumkin agar endi to'g'ri ma'noda ham yoki endi bir falsafiy agar bir fikrlaydigan bo'lsak misol uchun man hech qachon shu otamni haligi bilasizmi man nima qilardim shu qaytib keldingizmi siz qoling man o'rnigizga ketiyg derdim chunki sog'inch yo'qotish azobi juda qiyin inson mana mana vafotidan keyin ketdi lekin tirik qolganlarga qiyin bo'larkan shuning uchun mana shu azobda mani qutqaring shu mana shu azobda mani halos eting otajon deb so'ragan bo'lardim va albatta aytar ota haq ekansiz o'sha bir paytlar do'rmonda bog'da aylanib yurganimizda ota bu nimaga bu nohaqlikku deb savol berganimda otam rahmat e sen haqiqat bor deb o'ylaysanmi lo'la haqiqat yo'q bolam dunyoda haqiqat yo'q dedi shuni aytgan bo'lardim otajon haq ekansiz qanchalik to'g'ri gaplarni aytgan ekansiz endi bu degani man hozir mana nohaqliklarga uchrab bu holat emas o'zi umumiy qilib olganda ayrim bir hodisalarni mana chetdan baribir kuzatasiz ko'rasiz bilasiz nohaqliklarni mana bo'la turib to'g'ri fikringizni bildirasiz lekin qo'lingizdan kelmaydi yordam berishga struktura shunaqa sistema shunaqa ming afsuski lekin allohga shukur baribir biz yaxshilikka intilamiz yaxshi bo'lsin deymiz hech kim misol uchun mana bunaqa olib qaraganda hech qachon yomon bo'lsin demaydi hech kimda lekin man alohida qilib aytadigan bo'lsam shu boya boshida aytib o'tganimdek ming afsuski oramizda jamiyatimizda jamiyatimizda shunaqa nokasblar borki umuman jamiyatimizga keraksiz insonlar bor bularni foydasidan ko'ra zarari ko'p zarari ko'p bilasizmi bular zarar kunandalarda haligi hammani shu miyasini yeb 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 tugatadigan mana shunaqa kimsalar qumursqalar m mana shunaqalar bor bilasizmi shu bizni lekin mana ongimizni mana o'zimizni taniganimdan beri mana u dunyoga kelib ongimni bilganimdan keyin ham bizni oilamizdagi shunaqa bir muhit bo'lgan bugungi kunda ham shu endi ayniqsa otam bor paytlari biz biz vatan farzandlarimiz otam rahmatli agar misol uchun haligi vatanni tanlaysizmi yoki bola chaqani desa manga vatanim kerak bola chaqam kerak emas deam bilardilar bilasizmi shu darajada bizga ham mana shu tuyg'uni singdirib bizga tarbiya berganlar vatan vatan misol uchun nafaqa mayli gimnniku mas gimnni man yomon ko'rganimni eshitmayman man gimn eshitsam man ko'z oldimga otam at keladi bu og'ir lekin lekin bu bu haqida endi gapirishni ham xohlamayman siz bilan gaplaakgimnni yaralishi qanaqa bo'lgan gimnni yaralishi qaysi ma'nodaalbatta albatta gimni yaralishi hozirgi kunda ham o'sha pianino hozir turibdi pianinoda ayqch порученияmi kimdir aytganmidi nima sababdan shu yo'q abdulla akaga tushmagan bu gimnni yaralishida undan keyingi buni tarixini endi gapirsa buni juda ko'p vaqt oladi bu shunaqa haligi konkursni bo'lgan o'sha payti vazirlar mahkamasida kimlar qatnashgan ko'p ko'p shoirlari qatnashgan erkin vohidovlar ha va o'sha o'zlarini she'rlari bilan qatnashgan qatnashgansha lekin baribir ular bilishgan ma serquyosh o'lkam unda mavlon umrzoqov o'sha payti ishlardilar mavrod umrzoqov haliba xudoyberdiyevani turmush o'rtoqlari o'sha mavlon aka kitoblarida ham yozgan yaqinda mana kitob ham chiqadi o'shanrda eslaganlar gi qanaqa qilib tasdiqlangani o'shanda olib kirganlarida ham keyin aytib berganlar haligi nimaga o'sha nima halimaxonni nimaga kiritmadingiz deb endi turmush o'rtog'i bo'lgan yo'q endi kiritmagan shu darajada endi anqigan endi o'zini turmush o'rtog'ini ham kirit endi o'sha konkursga lekin endi otamni gimni o'tgani bu bu birinchidan bu endi konkursni lekin oldindan baribir ula bilishgan shu birinchi she'r tanlovi bo'lgan a gimni yozilishi esimda bor bugungidek esimda bor o'sha xonada rahmatli mutolbirxonov otam tin ting ting keyin haligi endi o'sha oxirgi yili otam d oddiy pianino shu oddiy pianino uyimizda o'zimizni pianinomiz bor edi chunki kichkina singlimga olib bergandik uspeенский maktabga borardi oddiy pianinoda o'sha bitta xonada ha umutalla aka rahmatbirxono otam o'tirishardi u mutalla aka ko'p chakardilar otam bir bir ir keyin oxirgi yillar chakmadilr tutun endi yani ochib qo'yilardi ani balkon oynalari yarim tungacha ayam ovqat pishirgan endi albatta ovqatlanishadi ijodiy jarayon to'ng to tog keyin bir narsani o'zgartirishadi keyin o'zaro suhbat qilishadi mani esimda bor haligacha keyin haligii nima shovqin qilmanglar deyishardi yoshhur <laughs> o'lkam elga baxnajon en en budoa yordosh mehrinon birinchi gimn yangraganda eslay <laughs> olasizmi <laughs> qanaqa bo'lgan yig'laganman <laughs> yig'laganman albatta yig'laganman hozirgacha yig'layman yig'laganman anaqa man uchun gimen man uchun gimn ham o'zbekiston fuqarosi sifatida qadrli bo'lsa endi qadrli juda lekin man uchun ikki barobar qadrli chunki bu gimnni yaratilishida misol uchun o'zim guvoh bo'lganman va albatta bu otajonimni matnlaritnarsa bilaman shu kattanarsashu butun o'zbekiston aholisi sportchilar lekin bilasizmi? Hammasi chet elda Chet aytishadi mana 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 shu gimn bo'yicha hozir biroz og'z aytib o'taman mana kecha yakshanba kuni bozorga tushdim bozorga tushdim aravakash qizim yonimda yo'q edi endi aravakashda o'sha mashinagacha стоянкаgacha aravakash bola turibdi mayli dedim bular ham endi hozir endi ro'za ramazon kunlari endi bir ikki so'm shu lekin mayli to'g'ri o'zim olib borsam lekin og'ir bo'lib ketdi keyin o'sha bitta bola turgandaneyin ko'pchilikd buyo kelgin dedim yosh o'n sakkizdir balki yoshi yigit endi ha arava aravaka o'shani qo'ydim keyin nechi pul dedim nechchi pulga dedim man stoyankagacha olb bor yigirma besh ming dedi ho'p qo'y dedi man senga ko'proq beraman o'zi dedim ketma ket yuribmiz yonida oting nima dedim ham bir narsa qayoqdansan desam qashqadaryodan dedi endi bu qashqadaryo mani ota yurtim e dedim keyin man darrov bilasanmi man kimni farzandima deb endi bu narsani gapirmadim san dedim o'zbekiston dedim madkasiga kim yozgan bilasanmi desam bilasizmi manga shunaqa bir g'alati qaradi yo'q dedi nahotki bilmaysan dedim yo'q dedi bilmayman dedi man o'qimaganman dedi maktabda o'qimaganmisan desam yo'q maktabda o'qiganman dedi keyin o'sha institutda endi maktabni bitirgan lekin keyin aytdi maktab darsliklarida ham dedim kiritilgan desam yo' bilmayman dedi ho'p keyin yana уже keyin yaqinlashganda keyin yana savol berdim ho'p dedim mana aynan o'zbek shoirlaridan kimni taniysan desam o'ylab turdida islom karimovni taniyman dedi keyin man aytdim bo'pti rahmat dedim endi o'sha ataganni ro'zalik ham qilib qo'shib berdim pulini va keyin o'kdidaoxiri keyin aytdimk bolam dedim bolam dedim o'zbekistonni dedim madhiyasini o'zbekiston xalq shoiri abdulla oripov edi shu unutmagin man aytganimm yo'q farzandligimni shuni aytdim ha ho'p ho'p de u bu gap aytganidan xursand emas unga ortiqcha pul berganidan olib xursand bo'lib yugurib ketdi ming afsuski mana sizga misol mana kecha kun mana kecha kecha bo'lgan holat bu eni bu sodda bolae bu man hozir bu ta'lim to'g'risida ham bu to'g'risida man gapirishni xohlamaymanshukecha misol uchun kechasi soat nechida bo'lsa ham turib o'sha bitta vergul satrigacha o'zgartiradi bu o'sha o'sha aytaylik to'rtlik bo'lsa o'sha to'rtlikdagiga to'rtlik, tortlik satrdagi o'sha bir necha marta o'zgartirishlari mumkin umuman o'zgartirib shu darajada sinchkovlik bilan har bir so'z vergul nuqtasigacha so'zni ma'nosigacha e'tibor berardilar e'tibor berarid uni qayta qayta keyin o'qib keyin uni печать qildirib undan keyin uni bosmaxonaga berardilarda o'sha tahririyatga berardilar otam qo'shiqchi shoir bo'lmaganlar endi ko'pchiligi so'rab ko'pchiligi so'ramasdan kuylashgan lekin bir xillari bor o'zlari misol uchun xalq she'rini yulduz usmonova otamga aytgan mana gulbahor yerqulova aytgan o'zlari misol uchun shu she'ringizni aytamiz deb mana nuriddin haydarov ham she'rni ketmoqdaman ham shu o'tirishganda haligi stalfetka yozib berganlar bu she'rini ko'p she'rlarini misol uchun so'ramasdan ham aytishgan ko'p she'rlar bitta narsani aytaman sizga bu narsani man ta'riflab beromayman lekin man aytishim mumkinki bu avvalambor bu bu ollohdan bu bergan bu hammaga ham bu bu hislat berilmaydi shoirlar ko'p shoirvachilar ko'p shoirchalar ko'p nima deydi haligi buyurtma asosida yozadigan shoirlar ko'p she'rlar yozadiganlar ko'p lekin tug'ma bu ollohdan berilgan bu iste'dod bu ollohdan bergan iste'dod deb o'ylayman shuning uchun bu, bu ilhom o'zidan o'zi kelib ketadigan emas uh, deb o'ylayman otam uchun chunki bir otam bir bu yana o'ylamanglar bu bu darajada avliyo kabi bir ideallashtirayotganim yo'q yo'q lekin baribir bitta narsa mana bugungi kunda ham otam rahmatli ko'p aytgan anvilari bugungi kunda namoyon bo'lyapti hali ko'rasan bunaqa bo'ladi bu bo'ladi bu bo'ladi va, juda ko'p narsani aytib ketganlar va va man bu narsaga amin bo'lyapman bugungi kunda ko'pchilik nafaqatm mana onam ham shu narsani ko'ryaptilar men bunday kasblarni topmadim o'ylab she'rni ham yozmadim aslo atayin qofiya ustida yetmish yil o'ynab bir jiddiy gapni ham endi aytayin bu qavmning qimmati yo'qdir mutlaqo lekin omad doim ularga o'rtoq pastda munosiblar qolib ajabo to'rga o'tib olar o'shalar ko'proq ko'zimiz qorasi aziz zurriyodlar hattoki tantiqdir g'oyatda suyuk oh ah, qaydan kelarkan fidoyi zotlar qaydan tug'ilarkan botirlar buyuk agar bo'lganda ham qiyomat qoyim degayman yetguncha so'nggi nafasim komil insonlarni qumsarman doim ulug' siymolarga kelgay havasim shuning uchun ilhom bu otamni bu bu otam otam fenomen abdula bu fenomen edi fenomen buni haligi nimasigaa bu haligi bu hali oxirigacha o'rganilmagan fenomen deyiladida bu narsa isbot qilinmagan tushunyapsizmi biz buyuk deyishimiz mumkin iste'dod deyish mumkin boshqa deyish mumkin lekin shuni bu jihatni hali bu hali o'rganilmagan fenomen edi otam otamni vafotlaridan keyin ham mana bugunga qadar ham ko'p she'riy to'plamlari chiqib kelyapti va vafotlaridan keyin chop etilmagan she'rlari ham qolgan edi biz uni chop etdik va she'riy to'plamlari ham chiqdi buning uchun man va biza davlat rahbarlarimizga rahbarimizga ham minnatdorchilik bildiraman juda bu nima desam ekan juda bu taraflar taraflama nafaqat otam umuman adabiyot sohasini juda juda ko'p yordam berdilar qo'llab quvvatlab kelyaptilar demoqchiman oldin oltmishinchi yillardagi she'rlari qanaqa aktual bo'lgan bo'lsa o'sha oltin baliqcha she'rlari o'sha birinchi muhabbatim deylik undan keyingi oxirgi yillar yozgan she'rlari ham qanchalik yoki o'zbekiston vatanian endi juda ko'p she'rlari qanaqa bu aktual bo'lgan bo'lsa vafotlaridan keyin ham bu каk fenomenal darajada shu darajada qolgan va bundan keyin ham bo'ladi biz farzandlari bundan bu degani biz farzandlar doimo otamni otamni she'riyatini targ'ibot qilish kerak emas otamni she'ri o'z topib oladi targ'ibot kerak emas bu shunaqa bir qanaqadir bir man shunaqa deb o'ylayman bir qanaqadir bir ilohiy ilohiy qanaqadir bir tushunmas bir holat bilasizmi shuning uchun man hech qachon misol uchun otamn sherini kimdir bir esladi keyin mana esdan chiqarib yuboradi bu narsa bo'lmaydi ham xuddi mana biza mana bugungi kunda alisher Navoiyning g'azallarini qanaqa sevib o'qisak yotsak, xuddi shunaqa yillar davomida bizni kelajagimiz farzandlarimiz evaralarimiz, evaralarimiz ham abdulla oripi bu abdulla aripovni she'riyatini targ'ibot targ'iba misol uchun she'riyati she'r qilish kerak emas bu shunaqa bir qanaqadir ilohiy kuchki bu o'z o'zidan shunaqa avlodlarga avlodga o'tadigan bir jarayon deb o'ylayman ilohim shunaqa bo'lib qolsin ham eng asosiysi hman shu aytyapmanku man vatanparvar farzandiman xohlaysizmi yo'qmi bu paxta qo'yish ham emas defirambi ham aytish emas buni bu hammaga ma'lum bizga shu ongimizga singdirib kelingan shuning uchun nima bo'lishidan qat'iy nazar shu xalq xalqni orasida yurish kerak otam ham shunaqa derdilar kamtar bo'lgin shuning uchun mana bugungi kunda ko'pchilik o'ylashi ham mumkin ko'rishadi ham misol uchun man hamma joyda ham ko'rinish bermayman to'g'ri mana falonchi lavozimda ishlaysiz to'g'ri man buni bekitmayman man hozir mana o'rmon xo'jaligidaman maslahatchi lavozimida ishr etayotgan bo'lsam ham matbuot ham o'zimda endi ma'nayat ma'rifyat ma'rifat til bo'yicha lekin man baribir man xalqni odamiman man hech qachon o'tiribmana shu misol uchun aytaylik mana shu kresloda o'tirib и e, kimgadir topshiriq berib yo'q manga iloji boricha agar bo, masel, baris, shu ham bo'lmasa mani iloji boricha shu dalaga qo'yib yuborsangiz shu hali xalq orasiga shu ketsam ketsam, ketsam. yalangoyoq yugursam bilasizmi man, man e, balki shu otam mani shu xuddi yosh boladek ko'rganlari uchun shu qirq olti yoshimda ham lo'lijon yosh boladek manga murojaat qilganlari uchun mani haligacha hayotda juda ko'p qiyinchilik ko'rasiz nohaqlik ko'rasiz lekin qalbimda mana shu beg'uborlik bolalik qolgan bir <laughs> xillarda xuddi o'sha qizim oldida misol uchun o'n sakkizga qizim oldida man o'zim yosh boladek his etaman buni erkaligini ko'rib man erkalik qilgim kelib ketadi otamga endi otam afsuski yo'qlar shuning uchun sani baribir erkaligingni ham xalq ko'taradi kamchiligingni ham yutug'ingni ham uni xalq baribir sanga e'tirof beradi eng asosiysi man hozir aytganimdek shu hmm. bilasanki mana uyingga borasan tinchsan uxlaysan turasan sani xalqing bor muxlislaring man mana shuncha yil efirga chiqmagan bo'lsam ham mani xalqim bor mani muxlislarim bor bularni ko'rasan shuning uchun mayda chuyda narsalarga e'tibor berish kerak emas va uh, mm, lavozim bu uh, kurslar kur, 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 hammasi hammasi o'tkinchi bu uh, nima desam ekan man man jurnalistman lavozim bugun bor ertaga yo'q buni ishdan olinadi qo ishga qo'yiladida misol uchun ham aytaylik baribir yoshing ham o'tadi lekin mani kasbimni hech qachon hech kim tortib ololmaydi mani qalamimni mani o'sha gapimni tilimni man uyda kechasi ham kunduzi ham mani kasbim bor shuning uchun man shu bilan g'ururlanaman и va albatta man g'ururlanaman e, chunki man abdulla g'ururlanaman yulduzxon kattakon rahmat samimiy suhbat uchun abdulla akamni ruhlari shod bo'lsin rahmat man xuddi mana sizni ko'rib qarab turibman shu abdulla akani tomchilari bir anaqalari bir ko'rgandek bir anaqa bo'ldimda o'shanga ruhlari shod bo'lsin judayam man hurmat qilardim hurmatim cheksiz sizni oilangizga sizga o'shaning uchun man sizga o'sha kelajakda qiladigan ishlaringizga omad tilab qolaman vaqt ajratib intervyu berganingizga kattakon rahmat rahmat zim meni olib keting o'z diyorimga degan qo'shiq man shu kamollarni o'qib eshitib titrab ketdim man o'ylaymanki bu sizlarga ham ta'sir qiladi haqiqatdan biz abdulla alipovni qancha qancha she'rlarini qo'shiq qilib aytganmiz boshqa qilganmiz sevganmiz sevamiz bunaqa shoirlarimiz har kuni tug'ilavermaydi unlakerak lekin shu otamga shuncha e'tibor shuncha davo qilgani bilan lekin mana shu tuproq mana shu mozor bozor bo'lgan vatan tortayotganini yana bir bor guvohi bo'lamiz mana shu so'zlarida marhamat qaysi lavozimda bo'lsak ham hammamiz insonmiz bizlar hammamiz shu odamzodni bolasimiz odamzodga nima kerak odamzodga yurtini tinchligi kerak odamzodda bir niyat borki uyda totuvlik bo'lsin odamzodda bir niyat borki orzu borki bolalarni o'stirib voyaga yetkazib shu bolalarni baxtini ko'rsin